Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Akalar, bugun kunimiz 28 iyun 2026 yil, haftaning yakshanba kuni. Akalar, sizlarga shu ikki bosh molimiz bor. Bitta Бышовский ga Голштин, bitta sementalga gibrid mollarimiz. Качок lar bor, качок lar. Moqchoni bor. Mana ashshi zo'rlari, oq tumshuqlari, yo oq boshlari. Tuyoqlari ham. Vashti sifati o'tkirlaridan. Sigir qolaman deganlarga mana ideal variant. Ideal variant. Shuni kattalarini endi sigir qolyapti-da hamma. Hamma sigir qolyapti kattalarini. Mana endi, masalan, puli yengilroq, o'zim katta qilaman deganlarga mana varianti zo'ri. Mana yelkalari ham baquvvat mollardan. Mana ostilari. Akalar, to'rttasi to'rt joyda, qarang. Shishi ideal. Voy jonivor. O'sha o'skiniki ham. Mana ostini qaranglar. To'xta, to'xta. Mana osti. Ko'rdilaringmi? Shishi ideal. Bundan ortiq bo'lmaydi. Bo'lsa shunchalik bo'lar. Yosh oyliklari bu 5 oyga borgan yo'q, bu 5 oyga bordi. Bo'ylari birdan oshib chiqadi, bir plyus chiqadimi? Zatlarga? Bir plyus. 1.5 ga olaversin. Ha, 1.5. Ha, anavisi 1.10 ham chiqsa kerak. 1.5 ga olaversin. Birdan bir plyusga-da. Mana to'shlari ham hamma joyi kelgan mol. 20-70 raqami. Ha, tepalarini ham qaranglar, ishi zo'r. Mana buniki. Tumshuqni ham ko'ringlar buni. Kallasi ham chiroyli. 29-97 uni raqami. Tuyoqlari ham vashi baquvvatda. Ishonarli mol. Sementalchi bolada turibdi mana. Bemalol ko'rib, telefonlashib ketaverasizlar. Akalar, narx-navolari 21,5 milliondan edi jupiga. Telefon so'rashyapti. Buni o'tgan safar ham qo'yganmiz sheriklari bilan. O'tgan safar qo'ygan buqamiz sotildi. Mollar sotilib turibdi, sotilyapti. Bularni ikkovini alohida video qilishni rejalashtirdik. Bularni akalar bo'lish 21 dan qilib beraman. Mana 21 dan bunday molni endi beradimi, bilmadimi? 21 dan bo'lish qilib beramiz. Obunachilarimizga vodiy bo'ylab dastlabkilarni albatta yetkazib beramiz. To'ychoqlarga qaranglar turishini. Oyoqlarini ko'rib olasizlarmi? Ha, bitta aylantirib olinda qo'ying. Yemishlariga garantiya. Yemasa bundaqa bo'lmaydi. Qarang, uzunligini qarang, molni gazini ko'ringlar. Ikkalasini ham gazi uzun. Oh, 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 oh. Go'zallar qarang, yaltillab turishini qarang ularni. Ah, jonivorlar. Ko'rganda mashalloh deb like bosib qo'yinglar. Narx tushsa ham tushmasa ham bir ko'ringlarda, lekin yomon narx qo'ymadi degan umiddamiz. Mana pochkalar, orqa korobkalarni ham qaranglar. Bular sigir bo'lsa, katta sigir bo'lsa, xudo xolasa, vashti ideallardan bo'ladi. Cho jonivor. Cho. Jonivor. O'ynayverishini qaranglar buni. Ostlari ham juda kelgan, zo'r. Jonivorlar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Manzilimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Xapalak degan joyda. Bemalol kelaverasizlar. Onlayn savdolar ham bor. Kelib ko'rib kelsalaring yanada nur ustiga alo nur bo'ladi. Vah, vah, vah. Mana sementalga gibrid. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bo'g'ozimiz ham turibdi mana. 8 oyga to'lib 9-oyga ketyapti. Sementalga gibrid bu. Osti yelin buzishni boshlagan. Ostlari ham vashti zo'r. Ana ostini o'zi reklama qilib beryapti. Ana, ana ostlari. Yelin buzishni boshlagan. Bunga ham telefon qilaverasizlar ana. Baquvvat narsa.